Sinem, muzqaymoq mı? Navbatda turing. Kechirasiz, men muzqaymoq emas, suv olmoqchiman. Suv olmoqchiman deng. Bo'ldi. Sinemga suv berlaring. Qolmasin. Shoshmang. Men o'zim olib beraman suvni. G'alla turamisiz? Tovba qildim. Voy bu, namuncha osmonsiz. Yaxshi qiz, to'xtang, suv olib keting. Voy bu, yaxshi qiz. To'xtang. Yaxshi qiz, to'xtang. Namuncha osmonsiz. Ushlab oling. Yiqilib tushmang yana. Xo'sh. Nima gapingiz bor? Ikki qo'lingiz bo'sh. Mana, ichkis kelgan suvni olib keldim. Kerak emas, rahmat. Shuncha joydan ovora bo'lib olib keldingizmi? Endi u yerdagi navbatga kim qaraydi? Navbatmi? U qochib ketmaydi. İsminizi bilgunimcha nimadir deb atab turishim kerak-ku. Mening ismim Odil. Siz ismingiz? Ismim yo'q. Ayniqsa sizdagi shilqimlar uchun yo'q. Tushundingizmi? Menga qarang, meni ortimdan umuman yurmang, xo'pmi? Soyaga o'xshab yuribsiz. Sog' bo'ling. Lekin hali poyez to'xtamadi. Bemalol o'tiravering. Salom Zaharoy. Siz? Kutmaganmidingiz? Uyimga kirib olib keyin aytardingiz. Uyingizga borsak boraveramiz. Qo'rqadigan joyim yo'q. Kattalar bor uyingizda? Qaytish yo'q lekin. Menga qarang, sizning muchalingiz nima? Klay emasmi mabodo? Klay? Nega unaqa deyapsiz? Boydan beri ortimda yuribsiz, klayga o'xshab. Yopishqoq. Aytgancha, suvingizni olib kelyotgandim, mana. Suvingizni o'zingiz iching. Hovuringiz bosiladi. O'xtilmagan, xavotir olmang. Men hech narsadan qo'rqmayman. Menga qarang, menimcha sizni yilingiz ilon bo'lsa kerak-a? Burchingiz aniq chayon, ha? Topdingiz. Siz zakovat o'yiniga borsangiz yutasiz, bilasizmi? Siz bilan borsak-chi? Yutqizasiz men bilan borsangiz. Qizoring. Tushasizmi? Tushaman. Ey. Shuni suvni olib kelib berganimga rahmat. Thank you.
Aka, ne to'xtayapmiz? Begzod ukam, ozgina ishlarim chiqib qoldi. Qanaqa ish? Keyin aytaman. Taksida yetib olaring, bor ikki oying. Ha, endi yo'lni chetida tashlab ketmassiz bizani? Ha. Ey, bu narsa. Ko'p gapirmalaring, bor, bor. Tush. Senlarga achot beramanmi? Tush, tezroq tush. Yo'lni chetida tashlab ketib yomon qildingiz-ku. Usmon. Akayim, qara. Oho. Salom, yaxshi qiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'zicha qochib ketsam topa olmaydi deb o'yladingizmi? Yo, unaqa deb o'ylaganim yo'q. Unda qanaqa o'yladingiz? Hech qanaqa. Hech nima deb o'ylamadim. Biron bir muammo bormi? Menimcha siz bilan niyatim jiddiyligiga shubha qilyapsiz, a? Assalomu alaykum. Men Sobot. 19-chi kvartalga. Aka, uzr, ketavering. Birga edik. Qayerga bormoqchisiz o'zi? O'zim borib qo'yaman. Oyim, begonalar mashinasiga chiqmagan deb borganlar. Shunga chiqolmayman. Men begona bo'lsam, to'xtayotgan mashina tanishmi? Yomon qilar ekansiz-ku. Oyiz aqlli qilib tarbiya qilgan ekanlar-da. Xullas, men taksistman. Yuring, begona qilmang pulni. Kiraga chiqdim, to'g'risi. Aniq taksichimisiz? Ke, albatta. Nima, o'xshamayapmanmi? Litsenziyam ham bor. Yandex taksiman-ku. Unaqa bo'lsa mayli, faqat pulini olasiz. Xo'p, ketdik. Yuring. Qani o'tir. Uzr, men mashinalar umuman oldiga o'tiraman. Dilnoza? Ha? Sen nima? Bu yerga telefon o'ynagani kelganmisan? Tur qarash bor. Ha, oyi. Tinmasdan kim bilan gaplashyapsan? O'rtog'im, Bonu bilan. Bir narsani tushuntirayotdim, hozir. Tur. Shu telefoningni qo'yginda tushib pastdan kraska olib chiq. Kashtanovi rangidan. Xo'p. Hozir. Keremas. Alo. Ha, Nasiba. Ha, Sanetga choyxonaga keldik. Shofayz choyxonaga. Jo'natgan lokatsiya bo'yicha kelib turibmiz. Xo'p. Nima bo'ldi, gaplashdingizmi? Hozir odam chiqib olib kirib ketar ekan. Bo'ldi. Kelganimizga yarasha ishimiz hal bo'larmikan? Ha. Ish qilib top bersin deyman mashinamizni. Top beradi dotdi-yu. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Telefon qilgan sizlarmi deylar? Ha, biz. Kelinglar, ha? Ha, kelamiz. Yuringlar.
Kiringlar. Olib keldim, shef. Usmon, hozir bir daqiqa. Shu yerda kutib turlaring. Xullas, gapni tushunding. Tushunarli. Uchdan biri bizniki. Masalang hal. Bu bo'ladi. Siz nima desangiz shu aka. Men bir umr xizmatingizdaman. Bo'pti, bo'lmasam sen ishing bitta. Rahmat. Bo'pti. Borur. Ha, Usmon. Aytgan bolalaring shumi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ke, kevurlaring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xullas, kim Shokir, kim Abdulla? Men Shokir. Bu Abdulla. Yaxshi, xo'sh. Xizmat. Shu mashinamni yo'qotib qo'ydim. Nima deyapti bu Begzod? Mashina nima? Telefonmidi? Cho'ntagingdan tushib qoladigan. Yo'q qoladigan. Yo'q. Manimcha o'g'irlab ketishdi. Endi o'zingga kelyapsan. Xo'p. Qayerda o'g'irlating? Qachon o'g'irlating? 11-chi kvartalda. Chilonzorda. O'zi Chilonzorda nima qilyatuvdinglar? Ha? Shu o'rtog'imiz mehmonga chaqirgandi. Shu yoqqa borgandi. Qaysi o'rtog'ing? Mashumi? Yo'q. Bu ham men bilan birga borgan. Qaysi o'rtog'ing? Uni ichimiz shartmi? Shundoq ham topsa bo'lmaydimi? Nima? Aytilmaydigan odammi? Sal shunaqaroq. Tushunarli. O'zi qanaqa mashina edi? Kobalt. Zoyava qildinglarmi? Yo'q. Menga qara, bizda ish bunaqa. Topib bergan narsamizni uchdan biri bizniki bo'ladi. Tushundingmi? Yo'q, aka. Bizda unaqa pul yo'q. Ye, bu nima deganing? Mashinani nima, do'p tikib olganmisan? Qayerdan olgansan mashinani? Shu uydagilar sovg'a qilishgandi. Begzod sovg'adan ayrilibdi-da. Shunaqaga o'xshaydi. Ha, endi sovg'a yo'q ekan nima? Mashinani so'yib sotib yuborishadi. Nima qilasan? Qo'shaga. Bularni qarang ko'zini. Mo'ltillab turibdi. Hozir yana ozgina gapirsiz, qo'liga ro'molcha olib yig'lab beradi. Endi keling shu rahim qilib ozgina yordam bera qoling. Qo'lingizdan keladi-yu. Mayli Begzod, sazasi bo'lmasin. Unda mashinani to'rdan biriga topib beramiz. Bo'ladimi? Sal qimmatroqda. Ey, menga qara. Bu yer senga bozormi? Kel olib men bilan savdolashasan. Ey Usmon, yonimga kimni yetaklab kelding? Borani, yoqmasa katta ko'cha. Borib zayava qil. Topib berishadi. Boshimni qotirasan. O'sha pulni top bersa, mashina topiladimi? Ha, topiladi. Ana endi o'zingga kelding. Men mashinani ko'rsataman. Pulni sen isallab olib ketasanlar. Muammo yo'q. Masalang hal. Faqat bitta shart bor. Men aralashganimdan keyin zayava payava qilmaysanlar. Tushunarlimi? Ha. Bo'lmasa kelishdik. Mashina haqida ma'lumotlarni ana Masha akanga aytasan. Bir ikki kunda senlarga xabar beradi. Tushunarlimi? Tushundim. Bo'pti, borlaring. Qo'sha aka, men hozir. Rahmat. Yozib ol, bilib ol. Xo'p. Faqat aytib qo'y. Zayava qilib yurmasin, Begzod. Aha.
Assalomu alaykum, o'rta mayor. Ey, va alaykum assalom. Charchamadingizmi? Yaxshi dam oldingizmi? Xudoga shukr, rahmat. Salomatmisiz? Yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat. E? Kim rasmiy ekan bu o'rta mayor? Ha, bu hali qiz rasmi. Voh! Qoyil, topdingizmi? Ha. Ha, topdim. Kecha do'konga borgandim. Yaxshi ham ash qiz yuzi videoga tushib qolgan ekan. Mushlashuvni videosi yo'qmi-kan? Afsuski yo'q. Mushlashuv orqa tomonda bo'lgani uchun kamera olmagan. Chato bo'libdi-da. Mayli, har holda qizni topibsiz-ku. Xullas gap bunday. Sizga bitta vazifa. Eshitaman. Mana shu qiz haqida ma'lumotlar bazasidan barcha ma'lumotlarni menga yetkazib bersangiz. Qayerda turadi, nima ish qiladi? Telefon raqamlari, xullas hammasini menga yetkazib berasiz. Xo'p bo'ladi. Tushunarli, xuddi shunday. Mayli. Shu ekan-da. Qayerda ko'rdim bu qizni? Instagramda ko'rganman shekilli. Kim edi? Qayerda ko'rganman? Yo, bo'lmas. Mahliyomidi? Bo'lmas. O'sha spasalonni bosganimizdami? Ayo, qiz boshqa. Eslamadimda. Nodir menga qara. Shu o'ylab-o'ylab xayolimga bitta narsa keldi-da. Xo'sh. Shu ota-onamni oraligida ham 7 yosh farq. Zaytuna bilan meni ham oramizda 7 yosh farq qilar ekan. A bu 7 yosh orasida hikmat bormikin deyman, ha? Ha, nima demoqchisan bu gapingda? A shu ko'ngliga qo'lsop ko'rsammikan? Shu balki menda ko'ngli bo'lsa, a? Kelishgan bolaman u. Soz jo'natsam, uylansam, to'y qilsam deyman. Ha, u qizchi. U nima der ekan? Shu gapingizni kutib yashayotgandir o'zi ham. Zafar aka menga sovchi qo'yadilar. Qachon menga uylanadilar deb shundoqini oldinga tushib uylarga birga ketsalar kerak menimcha. Anima. Tisa menday bolaga tiyibdi-da. Qara krasavchikligimni. Qarasan, Cristiano Ronaldoga o'xshayman, ko'rasanmi? Gap yo senga, gap yo. Lekin-chi, bitta masala bor. Xo'sh-xo'sh. Sen andijonliksan. U bo'lsa toshkentlik. Ko'p hollarda bu insonlar uchun ahamiyatli. To'g'ri. Biz buni oddiy qabul qilishga harakat qilamiz, lekin hamma bizdek o'ylamaydi-da, do'stim. Mayli, uyog'iga qarashmas. Sen shunaqa deb o'ylaysan. Qarashadi. Menga qarasan, nuqul hamma narsani yomon tomonini o'ylaysan. Yomon tarafini emas, yaxshi tarafini o'ylayapman. Men sen o'ylaganimdan gapiryapman bu gapni. Nima? Ko'ngil berib qo'yib, ertaga qiynalib yurmagin deyapman, xolos. Menga qara, shoshma-shoshma. O'zingni ham ko'ning bormi deyman-da? Qo'y senchi. Nimalar deyapsan? Bekordan bekorga teskarsin gapirmayapsan, ha? Ey, Zafar, men unga shunchaki hamkasbim sifatida qarayman. Senga o'xshab, kimni ko'rsam sevib qolarmayman. Bizda immunitet kuchli, xavotir olma. Men unga gapirsam, singil sifatida gapiraman. Boshqa niyat bilan unga qaray olmayman. Singildek ko'raman. Ha, nima gap? Asad aka, hammasi joyida, ishlayapmiz. Ha, bu Zafarni yana eski kasali qo'zidimi deyman?
Ha endi. Bilasiz u. Zafarning kasali vaqti-vaqti bilan xuruj qilib turadi. Va bu kutilmaganda keladi. Ishxonamizga yangi xodima keldi-yu. Menimcha bu jarayon kutilgandi-yu. Hozirgi paytda Zafar ko'p kasalliklarga vaksina chiqqan. Seni ham menimcha kasalligingga vaksina chiqqan bo'lsa kerak. Bir o'sha vaksinadan olgan yaxshi bo'lib ketasan. Bo'pti. Ko'p chalg'ima ishni davom ettiringlar. Ha, kulgi bo'lsa sizlarga. Nodir gaplarimni o'ylab ko'r do'stim. Bu haqda men emas, sen o'ylashing kerak. Unaqa turmang, qo'llaringizni mahkam ushlang. Yaxshi, qattiqroq ushlang, gavdani ko'taring. Qo'yvormang. Yaxshilab ushlang, ehtiyot bo'ling faqat. Sekinroq. Oling, o'zingiz ishlating. Mana bundoq ushlash kerak. Qo'llar baravar ishlash kerak. Buni ustida boshqarasiz. Ey. Aql o'rga to'rmasdan o'zingiz qilsangiz bo'lmaydimi shu ishni? Ishlagani kelgansiz-ku, qiling-da. Nimaga endi men? Dadam jazolasa, sizlarni rahminglar kelsa bo'ladi-yu. Yaxshi, yaxshi. Mahkamroq ushlang. Yaxshi, ha? Buyolarga ham olib keling. Sekin. Aha. Voy. Sekin. Ye, xormayla. Voy. Assalomu alaykum, G'ulom aka. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Ha, behruz o'rganib qoldingmi? Ha, shu. O'rganyapman, sekin. Qo'llaring kelishini qara. Yaxshilab. Aka. O'zingiz qilavering. Ha, men hozir kelaman. Labiy g'ulom aka. Qale, o'rganib qoldingmi ishlarga? Ha, endi nima ham qilardim? Boshga tushganni ko'z ko'raverarkan. Ha, yaxshi. Kecha dadilar bilan gaplashgan edim. Ancha siqib qo'yibsan-u ota-onani. Nima bu? Kuydirgiga o'xshab yuraklarini siqyapsan. Bitta yarimta muammoing bo'lsa ayt, yordam beramiz. Yoki biror o'sma qoshligiga ilakishib qolgan bo'lsang, ayt. Qani edi shu ilakishib qolgan bo'lsam, rozi edim. Unaqa emasdi. Uyga borsam ham dadam qo'ymaydi. Bu yoqda bo'lsa oyim qo'ymaydi. Tinchlik bormi o'zi yo'qmi? Bu yoqda siz, yana ishchilar. O'zichi, shunaqangi jonimdan to'yib ketyapman. Bir xil paytdachi, o'zimni o'ldirib yorgim keladi. Bitta odamgacha yomonsan desa yomon bo'lib ketaveradi. Bilasizmi? Bittasigacha cho'chqasan desa, o'sha oxiri cho'chqa bo'lib ketarkan. Yo'q, sen cho'chqa emassan, sen odamsan. Sen ko'p siqilma. Endi uydagilarni ham o'ylaginda. Mana shu ish menga yarashadimi, ayting? Ha? Mana shu kiyim menga yarashaptimi? Yo'q. Ha, bekorga emasdi. Mayli, siqilma ukam. Xullas, noron olib kelganman. Maza qilib yeymiz, yur. Yo, men ishlashim kerak, g'ulom aka. Dadam urushadilar. Mayli, ishla bo'lib chiqarsan unda. Xo'p. Bekzod! Ha, Bekzod! Kim? Men qo'shningizman. Ye. Assalomu alaykum.
Yaxşı mısın? Assalamu aleyküm. Aleyküm assalam. Rahmat, yaxşı. İçkereye kiremiz. Nabireyiz uyudu mı? Yok idi. Ne makalasın onu? Nabireyiz de tartıpke çakır pusiz bu muydu mı? Ye, tinçliyim mi? Tinçliyemez. Nabireyiz ne iş kıyandı bilas mı? Ne iş kıptı? Benim maşinamge oğurlikke tüşüptü. Hoy, hoy. Sekir rah. Maşinamın içini açıp, magnetofonlarımla oğurlap getipti. Bu nasıl? Onu dastadan tinçlik bağımı mahallede. Sekir rah, sekir rah. Hoşçakalın eşsin, ne dedi? Ya, bilmezsen gafır vurmagın. Salop kendi bası bakın. Nima, navaram mashinangdan narsa olayotganim deyapti, ko'ribdimi? Ha, guvohlaring bormi? Guvohim bo'lish shart emas. Shundoq ham bilaman. 3-4 kun oldin ham mashinam atrofida o'ralashib yurgan edi. E, menga qara. Hamma ko'rgan uni. Menga qara. Mashinani yonda yurgan bo'lsa, nima bu? Mashinani ochib, narsani o'g'irlab ketdi degani emas u. Bilmasdan gapirmagin. Men bilmasdan gapirmadim. Bor gapni gapiryapman. Siz yaxshilab tarbiya bermagansiz nevarangizga. Yaxshilab tarbiya berganingizda unaqa bo'lmasdi. Bu ishni oldin ham qilgan. Eshitganman birovni mashinasiga tushganini. Sal o'zingni bosib olgin. O'zingga qara, menga ta'na qilyapsanmi, ha? Menga aql o'rgatmoqchimisan? Men o'zim bilaman bolalarni qanaqa tarbiyalashni. Menga o'rgatmagan. Hali yoshlik qilasan, tushundingmi? Esiz sizga gapim. Qani o'zingiz nabirangiz, o'ziga gapiraman. Hali kelsin. O'ziga gapirasan, xo'pmi? Menga kelib o'zingcha aql o'rgatasan. Bo'pti. Muomlani tuzat. Seni. Tep tep. Qarab tur, hozir ko'ldiraman. Ketdi, qara. Mani keldim. Qani ko'raman de. Voy, sen o'ynamayapsan. Mes qovar o'ynayapsiz. Ye, xormayla, xormayla. Assalomu alaykum, dada. Va alaykum assalom. Nima qilyapsiz endi? Futbol o'ynayapmiz. Futbol o'ynayapmiz. Futbol? Ha, yaxshi, yaxshi. Maktabga bordingizmi? Ha. Yaxshi. Qara. Qara o'yinga. Alo. Hozir qovaraman. Hozir qovaraman deyapman. Bo'ldi. Ha? Mazza qildinglarmi o'ynab? Ha. Ana endi pastga tushib. Sekin ishlarni qilinglar. Tushunarlimi? Hali o'ynab bo'lmadik-ku, dada. Gap qaytarma, qani tez pastga. Qo'y pulni joyiga. Hop. Hop. Alo? O canım? Ha, uyga keluvdim. Shunaqa uydalik paytimda ham qilasanmi? Ovqatlandingmi? Ha, mana ovqat yedim. Ha, boraman, boraman. Bo'ldi, bo'ldi. Xo'p. O'zicha mana shu akamchi. Bir xil payt shunaqa jonimga tegib ketadi. Qayerdan ham shu meni akam bo'lgan ekan deb boraman. Nega unaqa deyapsan? Akasi bo'lgan yaxshi-ku. Nimasi zo'r? O'zicha aqlli. Tergu uradi. Qayerlarda yuribsan deb. Bir minut. Do'konim bilan birgaman. Keyin telefon ko'raman. Bo'pti. Tinchlimi?
Ha, oyim bilan gaplashdim. Oyim bilan mana shu yerda gaplashsang ham bo'lardi-yu. U yoqqa borib berkinib gaplashishing shart emas edi-yu. Yo, mendan bekita degan siring bormi? Uyda muammolar bor edi. Shuna san oldingda gaplashish noqulay bo'ldi. Ha, endi to'g'ri tushunarsan. Ha, mayli. Nima haqida gaplashayotdik? Aken haqida gapirayotding. Aytgancha, akeni yaxshi ko'rgan qizlar bormi? Yuradiganimi? Akam nima? Tiqilib yotibdi. Rostdanmi? Mingtasi bilan gaplashadi. O'zi ham kechasi bilan telefonda kimdirlar bilan valaqlashib chiqadi. Yo'g'e, shunaqa. Unaqaga o'xshamaydilar-ku. O'zi pismiqlardan chiqadi-da shunaqa. Akam yoshligidan o'zi xotinboz. Hamma babnik derdi maktabda. Yo'g'e, shunaqami? Odam olasi ichida bo'lar ekan-da. Voy, rostdan ham shunaqa. Lekin akamni oxirgi payt bitta qiz rostsa ham sog'yapti. Go'sht qilyapti. Ishonasanmi? Sigirday sog'yapti. Kim ekan u qiz? Kimligini bila olmayapman-da. Lekin bilsam, sochini bittalab yulardim. Bilasanmi, bir oy ichida akam qancha pulni yo'q qivordilar? Qancha? 2000-3000 dollarlar. Nima? Kamida. Hayron bo'lma. Yo'g'e. Ha. Vahma qilma. 200-300 bo'lsa kerak. Voy. 200-300 uchun bizan uyda janjal bo'ladimi? Bilasanmi? Har kuni akam rosa kalta yeydilar dadamdan. Yo'g'e. Shunaqa. Keyin narsa aytamiz. Nima aytamiz? Sen nimaysan? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Muhammad Sodiq, qalaysan? Yaxshi. O'z yaxshimisiz? Ha, rahmat. Qalaysan, yaxshimisan? Ha, rahmat. Antiga akmal bor-ku. Ha. Ushbu to'yda shema xafa qilib ketdi. Nimaga xafa qilib ketadi? Bilmayman. Rasta gapirdi. Mikrofonimni joyiga qo'yib qo'ysindi. Agar joyiga tezda qaytarib qo'ymasa, qamatib yuboraman dedi. Kim qamatar ekan? Sizni. Ha. Men nima qilaman ularga? Bilmadim. Lekin dadis rasta qo'yib qoldilar. Akimar rosa baqirdi. Ha. Sen nima qilding? Qarab turdingmi? Ha, tosh olib boshiga qarab otmadingmi? Yo'q, katta-ku. Kuchim yetmaydi. Ha. Shunaqa degan. Mayli. Qo'yver unda. O'zim hal qilaman ular bilan. Yur, kir uyga. Ayyo, magazin ketyapti. Ha, bo'pti. Ehtiyot bo'l. Ha. Vay, Bekzod. Assalomu alaykum, dada. Va alaykum assalom. Keldingmi? Ha. Bek qaragim. Tinchlikmi, dada? Tinchlikmasdi. Seni anov Akmal so'rab chiqqan edi. Qaysi Akmal? Alo, qo'shni bor-u. Ha. Nima deydi? Nima derdi? Bolani mashinasiga kimdir o'g'irlikka tushganmish. Shunga mabodo nevarangiz emasmikin deb so'rab chiqibdi. Ha. Esa joydami uni? Nima qilaman men uni mashinasiga tushib? Keyin sizga qattiq gapirmadim, dedi. Yo'q, qattiq gapirgani yo'q. Chiroyli gapirdi. Shunchaki Bekzod bilmaydim shu narsani. Kim tushgan deb so'rab chiqibdi. Nima dedingiz keyin? Nima derdim? Uni bunaqa ishlar qo'ldan kelmaydi.
Hali kelsa o'zimdan gaplashdim. Meni xabarim yo'q bu narsalardan dedim. O'zi rostdan ham xabaring yo'q bu narsalardan? Yo'q, doda. Meni bilasiz-ku? Ha, bilaman. Ish qilib bo'lam. Bu ishga aloqang bo'lmasa bo'ldi, xo'pmi? Yo'q, doda. Men hozir chiqib, o'zim bilan gaplashib qo'yaman. Xo'p, mayli. Chiqib gaplash, chiroyli gaplash. Har holda ko'zday qo'shni. Tag'in ortiqcha gapirib, yoqasidan olib, ishkal chiqarib o'tirmagan, xo'pmi? Bilaman seni, xarakteringni. Ha, bo'ldi, bo'ldi, xo'p, doda. Siz siqilmang, men hozir chiqib kelaman, xo'p? Biroq. Ehtiyot bo'lgin, xo'pmi? Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz, Akmal aka? Yaxshi. Ha, tinchlikmi, Akmal aka? Dodamga chiqib, har xil gapni gapirayotgan ekansiz. Yo, tinchlik emas. Nimaga chiqib gapirganimni o'zing yaxshi bilsang kerak. Ha? Bilmaganim uchun chiqib so'rayapman. Nima bo'ldi? Menga qarab egzot. Seni dastingdan tinchlik bormi mahallada? Jonga tegib ketding-ku. Uyalmaysanmi bitta mahallada bo'lib qo'shningni mashinasiga tushishga? Bilmasdan gapirmang. Kimni mashinasiga tushunmi? Mana, meni mashinamga tushding. Yana nima kerak senga? Menga qara. Yaxshilikcha joyiga qo'yib qo'y. Bo'lmasa o'zingga yomon bo'ladi. O'zi eshitgan edim mashinamni atrofida o'ralashib yurganingni. Ana qo'shnimiz Ravshan akaning mashinasini ham atrofida o'ralashib sanani kuni. Eshitdim uni ham. Aqlingni yig'ib olgin bola. Bilmasdan tuhmat qilmang. Xo'pmi? Men hech kimni mashinasini atrofida o'ralashayotganim yo'q. Bilmasdan gapirmang. Sizni ham mayitfoningizni kim oldi men qayerdan bilaman? Bilmasdan gapirmayman. Men tuhmat qilayotganim yo'q. Bu birinchi ishing emas. To'g'rimi? Ana unda birovning mashinasini o'g'irlamoqchi bo'lgan eding, ha? Menga qara. Bir marta qilgan xatoyimni yuzimga sovurasanmi? Ha? Qo'lingni ol. Yaxshilikcha qo'yib ol. Bo'lmasam nima bo'ladi? Umringni qamoqda chiritib yuboraman. Yo'q. Meni qamatish nima? Seni qo'lingdami? Ha? Sote. Menga qara. Seni yaxshilikcha ogohlantiryapman. Agar yana bir marta dodam oldilariga kirib bezovta qiladigan bo'lsang, men bu mayitofoning yonida tursa, o'zingni o'g'irlab ketaman, tushundingmi? Hali ko'rasan. Shu qilgan ishing uchun javob berasan. Rahmatullayev. Rahmatullayev. Nima uxlab yotibdimi? Tushunmadim. Nodir. Uxlab yotibdimi? Ish vaqtida ya. Voy Nodir. Nodir. Ish vaqtida uxlab yotishingni qara. Uyinga borib uxlasang bo'lmaydimi? Ha bu ish kim qiladi? Uzr Sadir aka, ko'zim ketib qopti. Uyinga borib uxlaysan. Yo'q,
Zerkali bugün çota. Hayırlı gün demedin çota. Çota bugün keyfiyat yok. Yolduz uzun koldam çota. Çoğu yam tükte o zebari. Malumun o malumları. Yakın desem sana yam çota. Çota. Koraladın ki. Lekin ularni ko'pi soxta. Tanlaganing shu hayotda. Sani joning TikTokda. Chotta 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 chotta. Hayrli kun.